assalomu alaykum aziz o'quvchilar mana bugundan boshlab xudo xohlasa sizlar uchun oddiy muallim youtube kanalida fizika fanidan video darslarimizni berib borishni boshlaymiz darslarimiz sizga ma'qul keladi degan umiddamiz demak unday bo'lsa darslarimizni boshlaymiz xo'sh fizika fanini boshlashdan oldin shu narsaga e'tibor berishimiz kerak aziz o'quvchilar agarda sizda hozirda matematika fanidan yetarlicha bilim, bo bilim bo'lmasa bu videoni shunchaki to'xtatib turamiz va ozroq matematika bilan shug'ullanishga harakat qilamiz nimaga chunki matematika fani bo'yicha bizda yetarli bilim bo'lmasa fizika fanini chuqurroq o'rganishimiz qiyin bo'ladi va bu jarayon uzoq vaqt va ko'proq mehnatni talab qilishi mumkin shuning uchun çün, fizika fanini o'rganish qiyin bo'lmasligi uchun matematika fanini chuqurroq o'rganishni maslahat beraman hmm. unday bo'lsa boshladik demak fizika nima fizika fani yunonchadan tarjima qilinganda tabiat degan ma'noni bildiradi va u nimani o'rganadi fizika fani tabiatdagi fizik hodisa va jarayonlarni o'rganuvchi fan hisoblanadi aynan o'sha o'rganish obyektlariga qarab boshqa fanlar kabi u ham bo'limlarga bo'linadi bular mexanika molekulyar fizika elektr bo'limi optika va atom yadro fizikasi ular bir biridan o'rganish obyektlari bilan farq qilsada bir biriga uzviy bog'liq hisoblanadi va bu bo'limlarni o'rganish ketma ketligi aynan mexanika bo'limidan boshlanadi mexanika bo'limi nima haqidagi bo'lim mexanika jismlar harakati va ular orasidagi o'zaro ta'sirlarni o'rganuvchi bo'lim hisoblanadi bu bo'limning to'g'ridan to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsak mashina haqidagi ta'limot degan ma'noni beradi mashina so'zi bu yerda biz bilgan oddiy avtomobillarga nisbatan emas mexanizmlarga nisbatan qo'llanilayotganiga e'tibor berishingizni iltimos qilardim mexanika bo'limi ham ayni uch qismga bo'linadi bular kinematika dinamika va statika bo'limlari hisoblanadi bular bir biridan nimasi bilan farq qiladi kinematika bo'limida faqat jismlar harakati o'rganiladi e'tibor bering men faqat atamasini so'zini ishlatyapman nimaga faqat chunki jism harakati o'rganilayotganda faqat harakatning o'zi o'rganilishi kamlik qiladi nimaga chunki jism harakati o'zidan o'zi oz o'zgarmaydi u boshqa jismlar bilan o'zaro ta'sirlashish natijasida o'zgaradi lekin aynan o'sha o'zaro ta'sir kinematika bo'limida o'rganilmaydi bu dinamika bo'limida o'rganiladi ya'ni dinamika bo'limida ikkinchi bo'limda jismlar harakati va ular orasidagi o'zaro ta'sir birgalikda o'rganiladi uchinchi statika bo'limida esa jismlarning muvozanat shartlari o'rganiladi yaxshi bu narsa tushunarli bo'ldi degan umiddaman bugungi asosiy darsimiz kinematikaning asosiy tushunchalariga qaratiladi ya'ni kirish darsimiz kinematikaning asosiy tushunchalari bu tushunchalar shunday tushunchalarki butun fan davomida biz ularga duch kelamiz tabiiyki biz ularning aynan nima ma'no kasb etishini chuqurroq tushunib olishimiz kerak birinchi moddiy nuqta moddiy nuqta xo'sh bu nima ma'noni anglatadi sizlarga shu narsani maslahat bera olaman agarda biz kitob o'qish jarayonida bizning lug'atimizga notanish bo'lgan yangi tushuncha teorema yoki terminlarga duch keladigan bo'lsak ular aynan nima ma'no kasb etayotganligini tushunib olsak ularning ta'rifini tushunib yod olishimiz osonroq bo'ladi deylik modil nuqta tushunchasi modil nuqta tushunchasi bu muayyan sharoitda shakli va o'lchami hisobga olinmaydigan darajada kichik jism hisoblanadi demak tarif esimizda qolishi uchun uning aynan nima ma'no kasb etayotganligiga va nima uchun ishlatilishiga e'tibor beramiz demak biz siz bilan hozir kichikroq bir masala ko'rib chiqamiz bu masalaning sharti shundayki uzunligi ikki yuz metr bo'lgan poyezd uzunligi ikki yuz metr bo'lgan poyezd uzunligi uch yuz metr bo'lgan ko'prikdan o'tmoqda savol mazmuni shundaki poyezd ko'prikdan o'tib ketishi uchun qancha masofani bosib o'tishi kerak yaxshilab o'ylab olamiz va bunga birgalikda javob topamiz videoni to'xtatib qo'yib bemalol o'ylab ko'rishimiz mumkin javob topdingizmi xo'sh unda javobingizni meni javobim bilan solishtirib ko'ramiz bu yerda poyezd ko'prikdan o'tib ketish uchun e'tibor beramiz agar u uch yuz metr masofa bosadigan bo'lsa uning birinchi vagoni ko'prikning uchiga kelib qoladi va bu shuni bildiradiki ko'p poyezd hali ko'prikdan o'tmadi u ko'prikning ustida qolib ketdi u ko'prikdan to'liq o'tishi uchun hali yana o'zining uzunligiga teng masofani bosib o'tishi kerak umumiy hisobda bu yerda poyezd besh yuz metr masofani bosib o'tishi kerak qancha ekan besh metr masofani bosib o'tish kerak xo'sh xo'sh buni moddiy nuqtaga nima aloqasi bor deyishingiz mumkin ana endi bu yerdan uzunligi 200 metr bo'lgan poyezdni emas deylik uzunligi yarim santimetr keladigan chumvolini o'tkazib yuboramiz to'g'ri uning ko'prikdan o'tish uchun ancha vaqt talab qiladi lekin majburlab bo'lsa ham o'tkazamiz e'tibor beramiz bu yerda men sizga agar savol beradigan bo'lsam chumoli ko'prikdan o'tguncha qancha masofani bosib o'tadi desam siz hech ikkilanmasdan uch yuz metr masofa deysiz nimaga chunki bu yerda chumolining o'lchami hisobga olinmasa ham bo'laveradi aynan mana shu yerda moddiy nuqta tushunchasiga izoh beriladi ya'ni mana bu holatda biz agar chumolining o'lchamini hisobga olmadikmi unga nisbatan chumoli emas moddiy nuqta atamasini ishlatamiz Fizika fizikada masala ishlash jarayonida agar jismning o'lchami hisobga olinmaydigan darajada kichik bo'lsa u nima bo'lishidan qat'i nazar samolyot hashorot bo'lishidan qat'i nazar biz unga moddiy nuqta atamasini ishlatamiz hozirgi holatda esa demak poyezdimizni moddiy nuqta deb qarolmaymiz chunki uning o'lchamini hisobga olyapmiz a lekin chumolini moddiy nuqta deb qarashimiz mumkin mana shu holatda o'zidan o'zi bizga noto'g'ri xulosa chiqarmasligimiz kerak ya'niki jismning o'lchami juda ham kichik bo'lsa demak uni moddiy nuqta deb qarash mumkin ekan degan noto'g'ri xulosaga kelib qolmasligimiz kerak e, masalan hozir aynan o'sha moddiy nuqta deb qaralgan chumolini o'zining uzunligiga yaqin bo'lgan masofagacha kuzatamiz deylik daftarning bir katagidan ikkinchi katagigacha kata bo'lgan masofani bosib o'tdi bu holatda agar biz uni kuzatadigan bo'lsak chumolini moddiy nuqta deb qarash noto'g'ri bo'ladi nimaga chunki bosib o'tgan masofasi uning uzunligiga yaqin endi o'lchami juda ham katta bo'lgan jismlarni moddiy nuqta deb qarab bo'lmaydi degan xulosa ham noto'g'ri hisoblanadi nimaga biz uchun qanchalik darajada kattalik bo'lmasin yer sayyorasini ham ba'zi holatlarda moddiy nuqta deb qarashga to'g'ri keladi qanday holatlarda masalan bilamizki yer sayyorasi quyosh atrofida aylanadi o'zining orbitasi bo'yicha harakatlanadi agar biz mana shu orbitaning uzunligini hisoblaydigan bo'lsak bu holatda yerni bemalol moddiy nuqta deb qarash mumkin chunki orbitaning uzunligiga nisbatan yerning diametri hisobga olinmaydigan darajada kichik hisoblanadi mana ko'rdingizmi o'quvchilar demak jism mad moddiy nuqta bo'lishi uchun u katta yoki kichik bo'lishi kerak emas shunchaki vaziyatdan kelib chiqqan holda unga qarashimiz kerak shuning uchun tarif ham shunday berilyapti muayyan sharoitda shakli va o'lchami hisobga olinmaydigan darajada kichik jismlar moddiy nuqta deb qaraladi demak bu tushuncha tushunarli de bo'ldi degan umiddamiz keyingi tushunchamiz trayektoriya tushunchasi trayektoriya maktab kursidan bizga ma'lumki bu jismlarning fazoda qoldirgan izi deb tushunamiz lekin bu qaysidir ma'noda to'g'ri bo'lishi mumkin lekin to'liq ta'rif hisoblanmaydi nimaga hozir men sizga mana bu markerni ko'rsatamanda uni harakatlantira boshlayman yoki o'zim harakatlanishim mumkin deylik marker harakatlanayotgan bo'lsa siz menga uning izini ko'rsatib berishingiz kerak siz aytishingiz mumkin uni izi ko'rinmaydi bizga yo'q iz har doim ko'rinadi faqat unga qanday qarashga bog'liq yoki bunday yoki bunday emas albatta fizik nuqtai nazardan qarashimiz kerak ko'pchilik mm, o'sha tarifga e'tibor berish jarayonida jismlarning fazoda qoldirgan izi ekan deydida de, mm, deylik samolyotning osmonda qoldirgan izi yoki chananing qorda qolgan izi bilan adashtirib qo'yishadi bu, bu noto'g'ri hisoblanadi nimaga u biz aytayotgan iz boshqayu trayektoriyaga ta'rif berilgandagi iz mutlaqo bir biridan farq qiladi nimaga farq qilishini hozir birgalikda ko'rib chiqamiz uning uchun hozir siz menga savolimga javob berishingiz kerak hozir siz meni kuzatyapsizmi albatta fizik nuqtai nazardan so'rayapman xo'sh kuzatyapsizmi yo'q kuzatmayapsiz o'zi <usul> umuman siz shu paytgacha hali hech narsani fizik nuqtai nazardan kuzatmagansiz bu sizga ajablanarli bo'lishi mumkin albatta lekin bu haqiqat nimaga chunki e'tibor bering fizik nuqtai nazardan nimanidir kuzatayotgan bo'lsak biz uning qayerda turganligini bemalol aytib bera olishimiz mumkin deylik oldingizda turgan ixtiyoriy birorta narsani tanlab olingda uni qayerda turganligini o'zingiz uchun aytib bering deylik oldingizdagi kitob sizni yoningizda yoki stolni ustida turibdi manzir qanday kiritiladi bu yerda uni stolning ustida kompyuter yonida deyish mutlaqo noto'g'ri hisoblanadi bu uning qayerda turganligini ifodalab bera olmaydi jismlarning qayerda turganligini ifodalab berish uchun bizga dekart koordinatalar sistemasi yordamga keladi x va y o'qlari xo'sh bu o'zi bizga nimaga kerak deylik agar mana bu nuqtaning qayerda turganligini sizdan so'rasam albatta tushundingizki buning qayerda turganligini aytib bera olmaysiz nimaga chunki bu yerga dekart koordinatalar sistemasi o'tkazilmagan lekin agar mana shu nuqtani mana bu yerga qo'yadigan bo'lsam siz albatta uning koordinatalarini aytib bera olasiz nimaga chunki bu yerda koordinatalar sistemasi kiritilgan demak x o'qi bo'yicha koordinatasi mana bunday y o'qi bo'yicha esa mana bunday deb bemalol aytib bera olamiz va biz mana shu holatdagina jismni kuzatayotgan hisoblanamiz aks holda biz uning koordinatalarini aytib bera olmasak biz uni fizik nuqtai nazardan kuzatmayotgan hisoblanamiz demak hozir mana bu nuqta bizga berilgan koordinatalar sistemasi bo'yicha koordinatasi x va y bo'lgan nuqtada turibdi deb bemalol ayta olamiz va biz uni kuzatayotgan hisoblanamiz endi agar jism harakatlanadigan bo'lsa uning koordinatalarini nima qilishimiz kerak belgilab borishimiz kerak chunki biz uni kuzatyapmiz esingizdan chiqmasin aziz o'quvchilar fizika fani kuzatishga asoslanadi demak biz uni kuzatishni boshladik va tabiiyki kordinatalarini belgilab boramiz lekin mana shu yerda koordinatalarni belgilab borish ham noto'g'ri bo'ldi nimaga chunki men uni to'xtovsiz kuzatolmadim uzib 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 kuzatdim nimagaki mana bu yerdagi nuqtalar ko'rib turganingizdek uzuk holatda ularning orasida jismning koordinatalari belgilab o'tilmagan jismni kuzatish jarayonida uni to'xtovsiz kuzatadigan bo'lsak va uning koordinatalarini to'xtovsiz belgilab boradigan bo'lsak tabiiyki nima hosil bo'ladi ko'rib turganingizdek iz ya'ni traektoriya hosil bo'ladi jismlarning fazoda qoldirgan izi deyilganda aynan mana shu narsaga urg'u berilgan edi ya'ni jismlarning qorda yoki yerda qolgan iziga emas aynan mana shu narsaga ta'rif berilgan demak bu o'zi nima uchun kerak trayektoriya birinchidan trayektoriyaga qarab jismlarning harakati egri chiziqdan iboratmi yoki to'g'ri chiziqdan iborat ekanligini aytib berishimiz mumkin ikkinchidan esa agar uning uzunligini hisoblaydigan bo'lsak biz uchun asosiy hisoblangan uchinchi tushunchamiz yo'l tushunchasi kelib chiqadi yo'l bu trayektoriya uzunligi hisoblanadi va s harfi bilan belgilanadi keyingi tushunchamiz ko'chish ko'chish nima ko'chish bu jismning boshlang'ich va oxirgi vaziyatini tutashtiruvchi kesma hisoblanadi mana bu tushuncha ham s harfi bilan belgilanadi faqat yo'ldan farqli ravishda vektor belgisi bilan farqlanadi nimaga chunki yo'l skalyar kattalik ko'chish esa vektor kattalik hisoblanadi mm, skalyar kattaliklar va vektor kattaliklar haqida keyingi video darsimizda alohida tushunchalar berib o'tishga harakat qilamiz mm, çün, demak keyingi tushunchamiz bu mexanik harakat mexanik harakat mexanik harakat nima harakatning o'ziga ta'rif beradigan bo'lsak agar jismning fazodagi vaziyati ixtiyoriy ravishda o'zgaradigan bo'lsa biz bunga harakat deb baho beramiz ana endi mexanik harakat nima tarifga ko'ra jismning fazodagi vaziyati boshqa jismlarga nisbatan o'zgaradigan bo'lsa bunday harakat mexanik harakat deb aytiladi Hmm, tarifga e'tibor beradigan bo'lsak jismning fazodagi vaziyatining boshqa jismlarga nisbatan o'zgarishi deb aytilyapti xo'sh nima uchun biz bu holatga mexanik harakat deya alohida ta'rif berib o'tyapmiz buning sababi shundaki e'tibor bering jism mana shu jism harakatdaligini yoki harakatda emasligini bilish qanday sodir bo'ladi bu uning harakati boshqa jismlarga nisbatan solishtirilishdan kelib chiqadi faraz qiling hayolan faraz qilamiz atrofimiz oppoq bizga bor yo'g'i bittagina qop qora nuqta ko'rinyapti bu holatda bu qora nuqtaning qanday tezlikda va qanday yo'nalishda harakatlanayotganligini aytib berish biz uchun ancha mushkul hisoblanadi agarda biz mana shu qora nuqtani harakati haqida nimadir tushuncha bermoqchi bo'lsak yoki qandaydir ta'rif bermoqchi bo'lsak biz uni iloji boricha qo'zg'almas jismga nisbatan solishtirib o'rganishimiz qulayroq bo'ladi aynan shu holatga nisbatan mexanik harakat tushunchasi qo'llaniladi harakatning o'zi uch turga bo'linadi bular ilgarilanma aylanma va tebranma harakatlar hisoblanadi mana bu beshta tushuncha bizga keyinchalik fizikani o'rganishimizda eng kerakli tushunchalar hisoblanadi darsimiz tushunarli bo'ldi degan umiddaman sog' bo'lasizlar keyingi video darslarda ko'rishguncha omon bo'ling